Assalomu alaykum kuzatuvchilar. 25-aprel sanasi bo'yicha 2026-yil Toshkent viloyatidagi o'zimizning ochiq maydonimizdamiz. Kecha ko'rdinglar, biz Samarqand viloyati Katta Qo'rg'on tumanida o'zimiz Qulpine Alba Qulpine ko'chatib bergan maydonlarni bitta obxod qildik. Endi kelasi hafta kelayotgan haftaga Namangan viloyatiga safar uyushtirmoqchimiz. 3 kun oldin Surxondaryo viloyati Termiz tumani, Denov tumanida bo'layotgan joylarni ko'rdik. Endi mana shu Alba Qulpinelari bo'yicha bizda eng katta muammo bizda navlar eskirib ketganligi sababli mana shu navlarni sizlarga yangi navlarni ko'rsatib, ommaga ko'rsatib beryapmiz va sortirovka jarayonlarini qay darajada bo'lishlarini, ichki bozorlar nimaga ishonchsizlik bo'lib ketgani, tovarlarning narxi nima sababdan arzon bo'lganlarini hammasini sizlarga Instagram tarmog'i orqali yoritib boryapmiz. Bu videomiz YouTube kanaliga joylanadi. Xudo xolisa Instagram tarmog'iga ham obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolinglar. Eng katta, eng ko'p foydali ma'lumotlar o'sha yerda yoritilib borilyapti. Xo'p, bu yerda mana misol uchun Qulpine adbor bo'ladigan bo'lsa, adborga o'rta razmerdagi bo'lsa, o'rtaga, mayda bo'ladigan bo'lsa, maydaga razmerlari mana hozir sortirovka jarayoni ketyapti. O'shalarning hammasini joylab beryapmiz. Bizda qulpnechilar qanaqa qilib berishadi, yashiydi, hammasi teriladi, hammasi solinadi. O'tda chirigi ham bo'ladi, kurchugi ham bo'ladi, maydasi ham bo'ladi, har qanaqasi bo'lgandan keyin bu yerda hozir iste'molchi har xil tipdagi iste'molchi bo'ladi. O'rta me'yori, past me'yori va o'sha premium darajadagi oladigan odamlar ham misol uchun bu qulpnelarni olisha olmaydi. Sababi buni orasida chirigi ham, maydasi ham, kurchugi ham bo'ladi. O'shaning uchun biz o'shani yo'lga qo'yib, har bittasini bahosiga yarasha shularni sortirovka qilish jarayonlarini yo'lga qo'yamiz. Shu bu yildan nima sababdan shu kelasi yillari biz eksportga chiqadigan bo'lsak, bizda mana Namangan viloyatidan qulpnelar eksport bo'lgan jarayonlarni ko'ryapsizlar. Shu Davron akamlar, Abdumalik akalar yoritib berishyapti. Qulpnelar qay darajada pixlab, mog'orlab ketyapti. Bu yil ob-havo qulpne uchun namgarchilik yaxshi keldi-yu, lekin kechasi sovuq bo'lganda hisobiga bunda o'sha seri gnil, ya'niki kulrang chirish hamma yoqda respublika bo'yicha hamma yoqda ommalashib ketdi. Buni oddiy bitta kichkina joyi gnil bo'lib qolsa ham, shu mog'or bo'lib qoladigan bo'lsa ham, bu zamburug' hisoblanadi. O'zbekchasiga aytganda, bu narsa o'sha yashikka tushgandan keyin nafaqat bitta yashikni, balki qolgan yashiklarga ham tez tarqalib ketadi. Sababi bu ho'l meva namda bo'lgandan keyin zamburug' tez rivojlanadi va u vakuumga kirgandan keyin yashiklarda havo namligi ham, nisbiy namligi ham yuqori, bu tez yuqib ketishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun biz o'shalarni choralarini olish uchun, oldini olish uchun o'zini stimulyatorlarini beramiz. Bizda foizi juda ham kam foiz, 3% dan 5% gacha chiqyapti. Boshlang'ichida 10% gacha bizda o'sha chirish holati bo'ldi. O'zi aslida ochiq maydonda tabiiyki 3%, 5% gacha shunaqa chiriganlar, teshiklar chiqadigan bo'lsa, bu tabiiy holat. Agar 10% dan oshadigan bo'lsa, o'sha halokat bo'ladi. Sizga ozgina bu me'yordan ko'p hisoblanadi. Shuning uchun bizaniki bu Toshkent viloyatimizda deyarli 3% dan bunaqa yo'qotishlar bo'layotgani yo'q. Lekin shuni ham biz bartaraf qilish uchun o'sha chiriklarini o'sha 2%, 1% ni ham uzib olib chiqib tashladi va sortirovka jarayonida umuman qo'shmasligiga harakat qilyapmiz. Xo'p, bu Alba haqida Vodiy Namangan viloyati, Farg'ona viloyatida, Surxondaryo viloyatida, biz Samarqandda mana hamma joyga beryapmiz, ko'rishyapti. Bu nimasi bilan ustun yurtdoshlar buni yorqinligi bilan, ya'ni o'sha bleski bilan tovarni vidi deyshadi. Bu o'ziga xaridorlarni o'ziga jalb qiladi va bu kalibri bunaqa panjaga o'xshab katta bo'lib ketmaydi. Eski bizda kechki deylardi, sortlar o'shanga o'xshab bunaqa tarvaqaylab ketmaydi. Konus simon bizani o'zimizning ichki bozor, ya'ni O'zbekiston hududi shunaqa konusli uchi chiqqan qulpnelarni sevib iste'mol qilishadi. Klerini ham xo'p bilasizlar, klerini ham olib kirganmiz. O'zimiz o'sha Italiyadan olib kirib ko'paytirganmiz, jarayonlarni hammasini qo'yib ko'rsatganmiz. Bu albadan vaqtli pishadi, erta pishadi. Lekin bizga bitta anaqa qilgan joyi chidamsizligrog'i bu albaga qaraganda sal
kasalga, gnilga moyilroq ekan va yana o'sha saqlash muddati sal albadan ko'ra kamroq ekan. Shuning uchun ham bizni albaga ko'rdinglar, katta urg'u berib yubordik. Surxondaryoga ham o'sha qisman 20 ming tup atrofida 10% maydonimiz 10-15% ga klir ekkandik. Shundan keyin ham biz o'zimizni anaqamizni Surxondaryoda ham o'sha alba o'zini oqladi, Toshkentda ham mana o'zini oqlagani uchun ko'rdik. Klirlarni deyarli biz faqatgina talab qiluvchi so'rovchilarga o'sha 100 ming, 200 mingga yetarli mana matishli joylarimizni olib qo'yganmiz. Hop bu joyimizda mana tashqarimizda mana matishli joyimiz bor. Surxondaryo Denov tumanida qilgan joylarimizda matishli, Termiz tumanidagi umuman buzilib tashaladi. Bu qulpni bahosi bir dona ko'chatingizda narxi nech pul deb aytishadi, so'rashadi. Hop, ko'chatning narxini 3 ming so'm bahosini aytadigan bo'lsa, juda ham qimmat ekan, gektariga ekadigan bo'lsa 12 ming, 13 ming dollar atrofida aylanib bo'lib ketib qoladi. 150 million so'm qimmatli qiladi deb aytishadi. Lekin kelayotgan daromadni hisoblash kerak aslida. Hozirgi kunda qulpnayimizning bahosi mana shu eng yirigi 50 ming so'm baholanyapti. Eng maydasi 15 mingdan 20 ming baholanyapti. Buni aralashiga agar hisoblaydigan bo'lsa, sredniy narxi 35 ming, 40 ming atrofida bo'lyapti. Shu kunda 25-aprel sanasi bo'yicha shu bugun ham mana Food Cityda olib chiqib sotilyapti. Toshkent bozori, ya'niki Surxondaryo, Buxoro hamma joyda sotilyapti. 30 mingdan 40 ming so'mgacha aylanyapti buni. Общий mayda yirik aralash shunaqa baholanyapti. Endi buni biz 40 ming so'm emas, 20 ming so'mdan agar hisoblaydigan bo'lsak, 1 kilo qulpnini 20 ming so'mdan hisoblaydigan bo'lsak, hop bir dona ko'chatingizning narxi 3 ming so'm bo'ladi. Endi bu bir tupdan qancha hosil olish mumkin deydiganlar uchun bir tup qulpni alba qulpnilari kitobida o'zi yozilganida 1000 gramdan 1200 gramgacha yozishgan. Bizda mana o'tgan yili sizlarga aytganmiz, ko'rsatganmiz. Namangan viloyati, Toshkent viloyati, Samarqand viloyatida 700-800 gram atrofida aylantirilgan. O'sha ya'niki maydonga shunaqa tushgan. Uni orasida 500 gram, 600 gram, 1 kilo bergan joylari ham bo'lgan. Tunnelni qilib balagan usulda qilgan joy ham xuddi shunaqa atrofda olingan. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida ham ochiq maydonni shunaqa atrofda aylangan. Shu bugun ham 24-aprel sanasi ham biz Samarqand deydik, ko'rib aylanib o'rganib keldik. Mana bugun o'zimizning maydonimizni ko'rib o'tiribmiz. Bu hosillar 25-30 donadan kam hosil yo'q. Bu hosillarimiz eng kattasi 45-55 gramdan, eng maydasi 10-15 gramgacha bo'ladi. Xo'p, bir dona qulpnini biz shu biznes reja tuzayotganimizda biz aytamiz 400-500 gram hisoblaylik deymiz. Xo'p, 500 gram bo'ladigan bo'lsa, qulpnini narxi 30 ming so'm, 40 ming so'm atrofida aylanayotgan bo'lsa, sizlar 20 ming so'mdan hisoblaydigan bo'lsanglar, yarim kilo olsanglar har bir tutdan 10 ming so'm bo'ladi. 3 ming so'mlik qulpni, misol uchun 3 ming so'mlik ko'chat oladigan bo'lsanglar, bir dona ko'chatinglar 10 ming so'mlik hosil olishinglar mumkin. Yurtdoshlar, o'shani 3 ming so'm ko'chatning narxi bo'ladigan bo'lsa, 3 ming so'm xarajatinglarning narxi bo'ladi. Bu xarajat nima xarajat bo'ladi? 3 ming ichida yer tayyorlash, yer soliqlari, ishchi kuchlari, 3 ming so'm topish kungacha sizga shuncha xarajat bo'ladi. Ya'niki 6 ming so'mga aylanadi bitta ko'chat xarajati. Endi buni eng kamini hisoblaganda, gramini ham yarim kilodan 400 gram, 500 gramdan hisoblab, narxini ham 20 ming so'mdan hisoblaganingizda shunaqa narx bo'lib turadi. Lekin bu har bitta viloyatga qarab baholanadi. Biz o'sha ob'yomga berayotganimiz uchun shunaqa narx berilyapti, lekin ichki bozorga biz boshida buni eng maydasini 25 mingdan 70 ming, 80 ming so'mgacha baholangan. Buni agar tunnelni qiladigan bo'lsanglar, o'sha umuman ham erta pishadi, ham narx arzonlagan paytida o'sha siz sotib bo'lgan bo'lasiz. Taxminan shu 3 dollardan 5 dollargacha o'sha bitta ko'chatinglar 1 kilo qulpinigilar shunaqaga aylanadi. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganimiz, yangi navlarga o'tishi payti keldi. Nafaqat alba, balkim boshqa sertifikatlangan ko'chatlarni ishonchli qo'llardan xarid qilib, shunaqa eksportbop qulpnilarni yetishtirishlarini so'rab qolamiz. Hozir shu jarayon terilish, sertifikatsiya qilinish jarayonlarini, bu yerda terilish jarayonlarini biz hammasini qo'yamiz. Bu yerda biz
mana mulcha sifatida aytadigan bo'lsak, bu qora plyonkadan mulcha qilingan. Hop, Termiz tumanida bilasizlar, Agrospamdan mulcha qilganmiz. Bekorga qilinmagan. Bu o'zini so'zini Agrospamdan mulcha qilganimiz %100 o'zini oqladi. Bizga ko'pchilik qarshilik qilishgandi, bu bo'lmaydi, o'xshamaydi deb. Qo'shni Qozog'iston Respublikasi Toshkentdagi bir qancha agronomlar ham aytishgandi. Biz o'zimizni tajribamizga suyanib qiluvdik. Bu bemalol o'zini so'zini aytdi. Denov tumanida bo'ladigan bo'lsa, somon mulchalashlarini qildik. Mana Toshkent viloyatida plyonka qildik. Mana shu yerda biz o'tdan va chirishlaridan, tovarning vidini loy bo'lmasligidan saqlash uchun salafandan mulcha qiluvdik, yurtdoshlar. Yana o'zini so'zini aytdi. Bu yerda oftoda bizda yaxshigina gnildan ko'ra bizga ofto kuydirib qo'ydi. Sababi shudring bo'ladi, yog'ingarchilik bo'ladi, yomg'ir tushgandan keyin bu salafanda nam turib qoladi, shu atrijat qilib uni o'zini kuydirib qo'yapti. Lekin ochiq tuproqdagi joyiga shunaqa kuydirib, ofto kuydirib qo'ygan joylari umuman kuzatilmayapti. Biz 8-10 yil oldin ham shu narsani ko'rib kuzatgandik. Hozir endi biz nima demoqchimiz? Bizda endi sharoitimiz borligi uchun sirazi shu bugun 30 gradus issiq bo'lganiga shu 50% lik setkalarimiz bilan himoyalab yordik maydonimizni. 100% maydonimizni уже himoyalab bo'ldik. Xo'p, endi agar ochiq maydonga 10 gektarlab ekiladigan bo'lsa, u himoyalashishi imkoniyati cheklangan, xarajati oshib ketadi. Shuning uchun hozir biz o'sha tabiiy o'sha somon yoki shunga o'xshash mulchalash anaqa usullarini o'ylab turibmiz. Chunki sababi O'zbekiston bilasizlar, quyoshli yurtdamiz. Shuning uchun ham bu 30 gradusdan agar oshib ketadigan bo'lsa, sizlarga katta xavf keltirishi mumkin hosildorligiga. Bunga 1 yil mehnatinglarni 1 oy ichida yig'ib oladigan paytinglarda imminni bizda quyoshli kun bo'ladi. Shuning uchun sal ehtiyot bo'lib, o'zini mutaxassislariga murojaat qilishinglarni kutib qolamiz. Xo'p, mana shu alba joyimiz bo'ladigan bo'lsa, hozir mana terim jarayoni bu yerdan ketyapti. Bu tomonga ayollar borligiga u yoqqa o't olmadik. Mana shu joyda ko'radigan bo'lsanglar, bir tutda 50-60 tagacha hosil bor. Ko'rib turganingizda mana. Keyin terimda nimasiga e'tibor berasizlar? Mana bunaqa qon qizil, ya'niki ko'tlari oqarib qolgan, uchlari sal to'liq pishmagan joylarni umuman mana terilayotgani yo'q bu yerda. Ko'pchilik o'ylashar ekan, ertaga narx tushib ketadi deb sirazi terib yuboriladi. Bu xato bo'ladi. Bu chunki mana shu 1 kun 2 kun ichida shu pishish jarayonida ham bu ves to'playdi va bu maza ta'm kirishiga sababchi bo'ladi. Alba bo'ladigan bo'lsa, alba qulpining qizilligicha, mashinaligicha terishyapti-da. Bu bemaza ekan, kisli ekan deb aytishyapti. Lekin mana bizning tovarlarimizni agar ko'radigan bo'lsangiz, mana shu hosil bilan masalaga hozir ko'rsatamiz, yashaydi. Umuman maza ta'mida ham sizlarga o'sha vodiyda ham o'sha qilishayotganlar ham koreyskiydan maza ta'mi hech kam joyi yo'q. Hidi ham, aromatlari ham xuddi shunaqa taralib turadi. Xo'p, mana yurtdoshlar, biz ikkita razmerga ajratamiz. Bu sredniy bo'ladi. Bu mana shu sotuvga tayyor. Bunaqasiga eniga 4 qator, balandligi 3 qator teriladi. Yashigimizda balandligi 7,5 cm, eniga 20 cm, uzunasiga 30 cm bo'ladi. Buni tegi bilan o'rtasi, usti hammasi bir xil bo'ladi. Bizda sizlar qulpini sotayotgan bo'lsanglar, mana bu qulpinlarni, bu advorniy qulpinlarimiz. Mashina ustiga sizlar bo'ladi, ichiga mayda o'qlab turib sotiladi, chiriklari boshqasi hammasi ajratilib turibdi. Bu yerda mana eniga 3-4 qator, balandligi 2 qator bo'ladi. Buni bemalol bitta qulpinani agar oladigan bo'lsangiz, tegidagi qanaqa qulpinligini bilib olasiz. Unaqani yashi 5 kilo, 6 kilo kivini yashiklari, har qanaqa katta yashikligi joylanmagan. Yoniga qog'ozlar bilan himoyalab qo'yilgan. Sababi shu uzoq yo'lga borganda, qimillaganda bu yashikni o'zidan shikast yetmasligi uchun.